Har bir inson birlamchi yong'inga qarshi vositalardan foydalanabilishi tilsiz yovni, ko'ngilsiz hodisalarni oldini olishda muhim hisoblanadi. Bu borada Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari tomonidan hududlarda profilaktik tadbirlar olib borilmoqda. Poytaxt Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi Yashnobod tumani bo'limi tomonidan tumandagi qurilish obyektlari, talabalar yotoqxonasi hamda tibbiyot maskanlarida tungi tekshiruvlar amalga oshirildi. Birinchi manzil tumanda joylashgan Traumatologiya va ortopediya ilmiy tadqiqot institutida bo'ldi. Unda davolash muassasasida tunda nechta bemorlar mavjudligi, bemorlar uchun xonalarning isitish tizimi me'yor talablariga javob berishi, binoda yong'in o'chirish jo'mraklari va birlamchi o't o'chirish vositalari soz holatda ekanligi ko'zdan kechirildi. Shuningdek, zaxira elektr energiyasini ishlab beruvchi maxsus generatorlar, obyekt binosini isitish qozonxonalari yong'in xavfsizligi qoidalariga amal qilgan holda to'liq nazoratga olinganligi bo'yicha tekshiruv amalga oshirildi. Navbatdagi o'rganishlar tuman hududida qurilayotgan baland qavatli qurilish obyektiga qaratildi. Unda ishchilar yotoqxonasida yong'in xavfsizligi qoidalari bo'yicha ayrim elektr simlari, maxsus himoya qoplamalari mavjud emasligi bo'yicha kamchiliklar aniqlanib, zudlik bilan bartaraf etish bo'yicha mas'ul xodimlarga tegishli ko'rsatmalar berildi. Shu bilan birga qurilishda ishchilar birlamchi o't o'chirish vositalaridan foydalanish qoidalari bo'yicha kerakli tushunchalarga ega bo'lishdi. Keyingi manzil Toshkent davlat stomatologiya institutida talabalari yotoqxonasi bo'ldi. Shu tariqa barcha maskanlarning tunda mas'ul qoladigan xodimlari bilan favqulodda vaziyatlar yuz berganda qanday harakat qilish, fuqarolarni evakuatsiya qilish jarayonida texnika xavfsizligi va qay tartibda harakatlanish bo'yicha tegishli yo'riqnomalar o'tildi.